Assalomu alaykum do'stlar. Bugun sizlar bilan Angliya Premyer Ligasida kutilayotgan juda qiziq to'qnashuv haqida gaplashamiz. Yangi mavsumda Markaziy Osiyo derbisini ko'rishimiz mumkin. Hozircha Angliyada mintaqamizdan faqat Abdug'odir Ruxsonov o'ynamoqda. U Manchester City safida o'tgan mavsumda o'zini juda yaxshi tomondan ko'rsatdi. 22 yoshli himoyachimiz Pep Guardiola jamoasida ishonchli o'yin ko'rsatib, asosiy tarkibdan joy olishga muvaffaq bo'ldi. Yangi mavsumda ham u jamoaning muhim o'yinchilaridan biri bo'lib qolishi kutilmoqda. Eng qizig'i esa oldinda Chelsea klubi qozog'istonlik yosh iste'dod Dastan Satpayevni o'z safiga qo'shmoqda. U 18 yoshga to'lgach rasman London klubi uchun maydonga tushishi mumkin. Shu tariqa yangi mavsumda Husanov va Satpayev o'rtasidagi to'g'ridan-to'g'ri to'qnashuv ehtimoli paydo bo'lmoqda. Bu haqda jurnalist Aleksandr Troitsky ham alohida ta'kidlab o'tdi. Agar bu uchrashuv amalga oshsa, biz nafaqat qiziq o'yinni, balki qaysi futbolchi tezroq va kuchliroq ekanini ham ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Ma'lumot uchun Husanov o'tgan mavsumda 37 ta o'yinda ishtirok etib, Angliya Kubogi va Liga Kubogini qo'lga kiritdi. Uning transfer narxi esa 50 million yevroga yetdi. Demak, yangi mavsum juda qiziq bo'ladi. Siz kimni qo'llab-quvvatlaysiz? Husanovmi yoki Satpayev? Fikringizni kommentariyada yozib qoldiring. Like bosishni va kanalga obuna bo'lishni unutmang.